Evet. Selamünaleyküm. Tamam, yaşımızsız. Sana buna süre yetkiyle yanı koyar. Ya buradan görüşüp geldim. Ata pek. Ya görüşüp geldim. Geldim ha. Doğa geldiniz ha. Selamatlar sana. Ben de unuttum. Ne? Zor mu? Evet. Sana dolladı. Hasan oğlu, Hasan oğlu. Ha, öyle şeyler bollar. Hadi tamam, öyle. Ne? Oladı bollar, oladı. Bismillah. Uladı. Qani chiroyli olib qo'yganmi? Omar nasıl soğuk qo'rquvlar va O'zbekistonda. Tumanlar shu yo'llarga kiramiz. Tamam. Dam olmuş yatır. Ha, bu turishni kiram. Hayırlı. İçkileri koyup şimdi salat yiyeyim sana. Qani ota berayapsiz. Chiroyli bo'lib ketibsiz ha? Bo'ldi, hozir ayaz chiqyapti. So'qatdingmi? Hozir. Ayeni sog'inding, dadangni sog'inding, to'g'risini ayt. Ha? Ayt to'g'risini. Evet. Dadangni sog'indingmi, ayinimi? Ha? Kimni? Dadangni? Kaçırıp duruyor bo'lmasa. Allohga uylachi. Yangi remont bo'lgan uylar keldi, bismillahirrohmanirrohim. Hayda, to'g'riga chiqing. Kechgalar yoqib qo'yish qo'ymasizlar. Keling G'olib aka. Qani, ishlik omonlik, hamisha xursandchilik, yaxshilik kunlar bo'lsin. Hammalariga rahmat, salomat bo'ling. Allohu akbar. Bismillah. Yaxshimiz? Ha, bu. Sog'inmadingizmi meni? Yaxshi qarashdimi deyapti. Ha? Mazza qildimmi? Vallahi tuyma hammalar. Ayas qani ayasi? Değiş yaş. Ada ayağımı sog'indim deyapti o'zi. Beka kelib endi dadam sog'indi. Obunachilar to'g'ri shekilga keldi, mana videolar ham telefon qilishyapti. Hozir Xudo xolasa uyga boramiz, soat millarimiz ham 12 bo'ldi obunachilar. Kech qolib ketdik chunki ham bir soat zardeshka bilan qo'ndi samolyotimiz ham undan tashqari yo'llarda, perivallarda rosa probka ekan. Rosa probkalar bilan keldik. Rosa charchab va o'tadi, rosa uxladi mazza qilib. Tog'am tanishtiring endi. Bak ciğerim bo'ladi, opam o'g'li. Opam o'g'li. So'rashmaysanmi? Bor. Tur. Qo'lada. Tur. Ha, bo'ldi, atmen ekanda, mototsikl atmen. Bo'ldi, mototsikl atmenda. Aytdimi mana bu? Yaxshi suhbat tuzyapsiz? Rahmatulloh katta bo'lyaptimi? Ha, bo'lyapti. Betida bilab qo'yib yetib qo'ydim. Bor so'rashaymi? Ha, bo'ldi, masalan, telefon qilib mototsiklni atmen qilib olamiz hozir. Ey. Tur xap bo'ladi. Tur aya xap bo'ladi. Iya. Ashuna yerga. O'z boringchi. Kel. O'z boringchi. Kel. Sog'ingan obunachilar endi mana videoda lavha qilyapti. Ya. Qachaqim, tanchaqim azima. Bor. Opoqsini olasizda bu obunachilar. Tuzaymizlar? Charchamay chiroyli bo'lib qolibdi uylar ham, ha? Ayloy. Go'zal bo'lib qolibdi, Haydar tog'a mana qani. Qancha o'zgarish bo'libdi? Yoqdimi? Yoqadi. Endi qorong'ida ko'ryapsiz, ertaga yorug'da chiqib bir ko'rsangiz, xudo xolasa.
Chiroyli bo'lib mana elektrlari ham boshqatdan bo'pti. Mana shu bolalar duo qilasiz, xudo xolasa, ehson qilganlardi. Xudo xolasa. Mana ular o'zi keltirib hammasini rahmat shularga, hammalariga. Kam bo'lmanglar. Sizga ham rahmat. Anjoningiz sog' bo'lsin. Xudodan qasd endi shu bolalar baxtiga. Urzamiz sopa? Men tag'madim ha. Sog'inmabdi sizni, mayli endi sog'inmabdi qarang. Hali olib qo'ygan o'yinchoqlarni bermay qo'yasiz bo'lmasam endi. Aldayapsiz o'yinchoq yo'q. Hali men olib berganlarni ham bermang endi. Ozodbekka bering. Ozodbek uxlayaptimi? Yaxshimi? Aynan. Rahmatulloh qalay? Uxlayapti. Yaxshimi? Katta bo'lib qolgandir ancha. Bo'tyapti xolam. Bo'ya. Vesa ham og'ir bo'ldimi kilosi? Bo'tyapti, bo't. Ay yaxshi. Hech keladi, yoqib qo'yishdi mana, hadar to'g'ri kelishingizga. Issiqqina uxlaysizlar endi, xudo xolasa. Ancha Yatdan silbasda. Chamadonlar tushishayotgandir. Opa, sizni duoyingizni olaman degan juda ko'pchilik bo'ldi. Farzand talablar, mana 4 ta o'g'li bor ekan shu opamizni. Ehson qilayotgan otamjon. Ayolariga duo qildiring bizni, ayolariga duo qildiring deb juda ko'pchilik so'radi. Endi Hadar tog'amni ko'p videolarda duolarini oldik, endi onalarini ham olamiz. Bitta mana shu biz obunachilarimizga duo qilib berasiz, opa. Aytamanmi? Aytavering. Anjomlar sog' bo'lsin. Dunyo turguncha tursin. Hamma to'rtta bo'ldi. Allohu akbar. Ko'pga bersin. Endi sizlar ham charchab kelgansizlar. Bular ham dam olsin, mazza qilib damni olinglar. Ertaga xudo xolasa kelamiz, ha? Bermang o'yinchoqlaringizni. Tashab kelavermabman o'zi Hindistonga. Hozir Rahmatulloh tog'asiga ham telefon qilib, mototsiklni Bilorbekka berib yuboring deb aytaman. Bo'ldi, meni xafa qildi. Men xafa bo'ldim sizdan. Xafa mana. Betarbiyalikni boshlab. O'tirmadimi? O'tirparaqaydani. Ha, endi mayli, gapirmang endi, ha. Hadar tog'amdan so'raysiz endi. Rosa sho'x qilibsizlar-da buni. Endi qattiq turinglar, endi ehtiyot qilinglar. 2 oydan keyin borish kerak. Obunachilar ko'zi nima bo'ldi? Keling, men o'tiring, men bitta ko'rsatay. Gapim bor, baqa keling. Katta raqamda bola, ayaqda bola yur. Voy, bu erkalayapti endi uydagilarni oldida. Ada o bo'ladi. Obunachilar mana yaqinroq olib ko'rsating. Hozir ko'zi yumuq jonga o'g'il o'lib ketaverasanmi? gapirib olay. Yumug'ida ko'zi, yumug'ida obunachilar bu 4-chi qo'ygan plastmassa unaqasi, plastmassa ko'zini kattalashtiryapti, ancha katta bo'lib qoldi, xudo xolasa. Yana 3 ta bizga bergan. Buni hozir 15 kun qo'yiladi, 20 kun, 15-20 kundan keyin almashtiriladi. 3 ta 20 kundan qo'ygandan keyin bu bolaning ko'zi mana ko'zi bilan razmeri bir xil bo'ladi. O'shanda keyin yana bitta Hindistonga biletni olib borib, hamma yo'q tayyor, xudo xolasa naqd boradida shuni haqiqiy ko'zda chiroyli qilib qo'ydiradida Umrbodga keladi, xudo xolasa. Hindiston otabeda yaxshi ko'rib olib, yana bir marta chaqirdi, xudo xolasa. Endi kutsa bo'lardi 20 kun xullas 2 oy yerda yashashdi, o'zi bo'lmaydi obunachilar. Mablag' ketib qoladi, shuning uchun qaytib kelindi. Xudo xolasa, qo'llab-quvvatlab tursalar, bir 2 oydan keyin kunlar isib qolganda yana noyabr bo'lsa hozir noyabr 10 yanvar fevrallarga bo'ladi. Fevrallarga to'g'ri keladi obunachilar. 20 kundan 3 tasi. Xudo xolasa fevrallarda borib, yana o'sha chiroyli qilib qo'ydirib kelinadi. Shu bilan keyin o'sha chiroyli ko'z bo'lib qoladi. Ma'lum bo'lsa, damni olinglar, ertaga xudo xolasa ko'rishamiz. Biz ham boraylik endi, rosa charchadik. Otabek, rahmat qo'llaganlaring uchun. Otabek. Bu xolalar, tog'alarga rahmat aytib qo'ying. Rahmat. Chiroyli ayting. Hey, To'g'ri. to'g'ri ayting, chiroyli qilib. Rahmat. Xatim tog'imga ketaverasanmi? Bor. Ya, men zo'r olib keldim. Bu tashab ketgani. Pul bersiz ham olib ketmayman. Hey! Chiqaylik, chamadonlar tushishdimi-ki? Yo'q, ertaga kelaman. Ertaga kelaman. Telefon olib berdim. Ha, hamma olib keldim.
Keling obunachilar chamadonlar. Qanday chiroyli bo'lib qopti, ertaga yana bir ko'rsatamiz, xudo xolasa endi. Bo'ldi. Oyoq kiyimim sovuq muzlab qoldi. Bitta futbolka monda kelgan ekanman, bilasizmi? Bo'lmasam, obunachilar, sizlar bilan xayrlashamiz. Rahmat hammanglarga. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Ertangi videoda xudo xolasa kutinglar. Qo'r chiqishni qaranglar, ko'rganmi? Sog' bo'linglar. Jamshid akaning. Abdullajon aka olib turing. Haydar tog'a, keling endi. Asadda ham shetda mana ko'rishganim yo'q Asadda bilan jo'raman. Mashg'ulotlarda duo qilib qo'yasiz. Siz yo'g'ingizda mana G'olib akam bilan ikkalalari mehnat qilishib, mana shu yerda mana chiroyli qilishdi. Obunachilar, sizlar ham mana shu ukalarimni, bittasi xolamning o'g'li, bittasi tog'amning o'g'li, o'zimni jiyanlarim, shogirdlarim, xudo xolasa duo qilib qo'yinglar kommentariyada. Ikkalasi ham uylanmagan. Xudo xolasa yaxshi kelinlarni bersin Alloh. Xudo xolasa jonlaringiz sog' bo'lsin. ota-onasiga rahmat deb duo qilib qo'yinglar. Rahmat. Mana batta istiqomat qilaring mana. Shoqasi akaga deb bo'ldi. Chanjonlar sog' bo'lsin. Yaxshi kelinlar uchrasin. Rahmat, sog' bo'ling. Tanjoningiz sog' bo'lsin, ilohim. To'ylaringga xudo xolasa boramiz. Ha, xudo xolasa aytamiz. Chanjonlar sog' Salaku. Chimayib. Hindistonda ham so'rovez o'rtasani. Bor endi uyga kir, sovuq. Bor, yugur. Dorisini qo'yib qo'yasizlar. Qo'yaman. Obunachilar, sizlarga ham rahmat. Ertangi videoda kutinglar, xudo xolasa ertaga Rahmatullo akam bilan kelib, dorilar bor, boshqa narsalar bor. Haligi bizga bergan 3 ta ko'z bor. Shu narsalar olib kelib, xudo xolasa yana bir yorug' yozda ko'ramiz. Endi men ham ko'rganim yo'q. Xudo xolasa ertaga ko'ramiz. Rahmat hammalaringga, like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Rahmat.